Xorazmda Ichan Qala davlat muzeyi qo'riqxonasida joylashgan Ko'hna Ark oldidagi maydonda olib borilayotgan ta'mirlash ishlari vaqtida yurtimizga sayohat qiluvchi insonlar e'tiborini torta oladigan yangi obyekt, ya'ni bundan bir necha 10 yillar oldin ko'mib tashlangan quduq ochildi. Uning noan'anaviy ko'rinishi esa turli taxminlarga sabab bo'lmoqda. Xo'sh, bu quduqmi yoki zindon? Muxbirimiz Salomat Rajabova batafsil ma'lumot beradi. Ichon qala davlat muzeyi qo'riqxonasida joylashgan Ko'hna Ark oldidagi maydonda olib borilayotgan ta'mirlash ishlari chog'ida bundan bir necha 10 yillar oldin ko'mib tashlangan quduq ochildi. Uning noan'anaviy ko'rinishi har xil taxminlarga sabab bo'lmoqda. Qadimgi an'anaga ko'ra, quduqning pastki asos fundament qismi tut yoki gujum daraxtidan ishlangan yog'ochdandir. Yog'ochning qalinligi 16 sm. Yog'och asosining ustidan pishgan g'ishtlar terib chiqilgan. Birinchi qarashda aniq fikr aytish qiyin bo'lgan bu chuqurning nima maqsadda foydalanilgani haqida hozircha quyidagi taxminlarni keltirish mumkin. Manbalarda aytilishicha Ko'hna Ark maydonini oldida xonning zindoni bo'lgan. Saroydan tashqaridagi zindon degan so'zlarni bir vaqtlar o'qiganman. Bu quduqmi? Yer osti hovuzi suv yig'ilib ketadigan, yomg'ir suvlari ketadigan kanalizatsiya vazifasini bajaruvchimi yoki suv ichidan olib ichiladigan quduqmi? Har xil farazlarni paydo qildi. Katta ehtimol bilan bizlarning fikrimizcha bu xonlik davridagi zindon bo'lgan bo'lishi mumkin. Chunki quduqning diametri 2 m 30 cm katta. Hamma quduqlarga o'xshab konusdek tepa qismi tarayib kelish o'rniga hamma yer bir tekis tushgan. Ana shu narsalar bu aniq quduq emasligini ham ko'rsatadi. Ikkinchidan, yana bir narsa, zindonda o'tirgan odamga oziq-ovqat suv beriladi. Ichidan bir kichkina choyjo'sh deb nomlanadi, suv idishi, kumg'anchaga o'xshagan, ko'zachaga o'xshagan misdan ishlangan bu suv idishi. Ana shu ham topildi. Ya'niki, shu yerda o'tirgan odam bo'lsa agar, unga suv berilgan bo'lishi mumkin degan farazni chiqaradi. Ana shuning uchun hozircha aniq bir xulosaga kelmay turibmiz, lekin uni manbalar bilan topsak keyin aniq aytamiz. Ustlarning yuzasida ustaning bo'g'irsoq shakli rombikdagi belgisi, ya'ni tamg'a qo'yilgan. Ishlatilgan g'ishtlarning yaxshi saqlangani, o'lchamlarining madrasa, masjidlarga qo'yilgan g'ishtlardan qalin va kattaligi ularning so'nggi 100-150 yil atrofida tayyorlanganidan dalolat beradi. Mana Kamjon aka, sizning qo'lingizdagi qadimiy xonlik g'ishtni o'zida mana rombik, ya'ni bo'g'irsoq tamg'ani ko'rishimiz mumkin. Buni qanday bir ma'nosiga ega yoki o'zining tarixiy ahamiyatiga ega? Bu 25 cm, qalinligi 6. Bu g'ishtni ana shu o'lchamlaridan 19. asrga taalluqli ekanligini bilishimiz mumkin. Chunki undan oldingi g'ishtlarni razmeri, o'lchamlari kichkinaroq. Hozircha aniq bir fikr aytish uchun albatta ilmiy izlanish, eski hujjatlardan ma'lumot topish, fotosuratlarni tahlil qilish zarur bo'ladi deya ta'kidlashdi olimlar. Bu shuningdek bir oz vaqt talab qilishi hamda mahalliy aholining yordami kerak ekanligini ham e'tirof etishdi.